Bayroqni bosh uzra tutamiz baland. Jonajon vatanga biz sodiq farzand, hilpirar qo'llarda munavvar mag'rur, uning zar harfida vatan o'qilar. Sizda bordir zo'r bardosh, men o'zim sizga qondosh. Tinchlik kerak bizlarga, tinchlik kerak dunyodagi barcha o'g'il qizlarga. Xizmatlaringizda sizlarga ulkan zafarlar tilayman. Hech qachon charchamay, vatanimizni ustuni bo'lib, bo'lajak bolajonlarimizni, askarlarimizni ham shu vatanga sodiq qilib tarbiyalashda tarbiyachilarimizga ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Vatan himoyasi kuni bilan tabriklayman hammalaringizni.